Bugun Birlashgan Arab Amirligida bizni futbolchilarimiz futbol o'ynarkanlar. Bu shunchaki o'yin emas, bu yerda, azizlar, vatan sharafi turibdi, yurt obro'si turibdi. Shuning uchun ular umid qilyapti bizdan shu duoyimizni qilib berishlikni. Duo qilaylik. Alloh taolo o'sha musobaqaga borayotgan futbol jamoasiga Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Ilohim, yurtimizni sha'nini butun dunyolarga tanitsinlar. Ilohim, Alloh ularga kuch quvvat bersin, har bir qadamlarini Alloh o'tkir qilsin. Ilohim, yurtimizni orqasidan mana shuncha xalqimiz duo qilyapti, butun dunyoga bizni tanitishlikda Alloh madadkor bo'lsin. Ularni yomonliklardan, kasalliklardan, balolardan, yomon ko'zlardan Allohni o'zi saqlab, o'zi himoyasida qilib tursin. Allohim mana shu hojilarni duosini hurmatidan ularga g'alaba ato qilsin. Va sallallohu taala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar.